15-chi trek. Noma'lum qotil orqa tomondan kelib, og'ir jism bilan uning orqa miyasiga urgan. Shundan keyin duch kelgan joyiga pichoq sanchgan. Lekin qo'rquv yo hayajon oqibatidami mo'ljalni aniq ola olmagan. Shu sababli pichoq duch kelgan yerga urilgan. Tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra, marhum bu xil jarohatlardan emas, boshiga urilgan zarba tufayli miyasiga qon quyilishi natijasida hayotdan ko'z yumgan. Qotil esa shundan keyin ochiqdan-ochiq uning murdasini duch kelgan birinchi axlat qutisiga tashlagan u o'zi qochib qolgan. Hozircha bor gap shu. Lekin bu hali jinoyat ochilib, jinoyat sodir qilgan qotil qo'lga olindi, jabrlanuvchining shaxsi aniqlandi, qotillik sabablari ma'lum bo'ldi degan gap emas albatta. Hammasi endi boshlandi, to'g'rirog'i endi boshlandi. Kapitan Sultonov shularni xayolidan o'tkazib, oldidagi oq qog'ozga nimalarnidir yozib chizib chiqdi-da, keyin telefon raqamlarini terdi. Allo, Klaraxon. Menga ekspert G'ulomovni aytib yuboring. Go'shak qo'yildi. Kapitan sigaret chekdi va havoda suza boshlagan oqish ko'kimtir tutunga tikilgancha o'ylanib qoldi. Shu topda uning xayollari ham ana shu tutun yangliq, tarqoq va parishon edi. O'sha kecha Rasuljondan baxtliroq kimsa yo'q edi dunyoda. Yonida husni bir jahon bo'lib borayotgan Surayyo. Hammaning ko'zi undadek tuyuladi Rasuljonga. Sezadi. O'tgan ketgan erkaklar u yigitlar Surayyoning qaddi-qomatidan, kelishgan oyoqlari u tiqmachoqdek qo'llaridan, jonbasta ko'z qoshlari u ko'ylakni yirtib chiqqudek bir juft kabutar misoli durkun ko'kraklaridan ko'z uzolmayotganliklarini, o'tib ketib ham orqasidan qarab-qarab qo'yayotganliklarini sezib, battar o'ng'aysizlanadi. Ayni chog'da shunday latofatli, nazokatli qiz bilan yonma-yon ketayotganidan suyunadi. Yuragi qafasdagi qush misoli bezovtalanadi. Ko'zlarini qayoqqa olib qochishni bilmay qoladi. Shu oqshom ular xilvat bir qahvaxonada alla mahalgacha qolib ketdilar. Shampan ichdilar, kafkazcha kabob buyurtma qildilar. Kelasi safar Rasuljon uni konsertga taklif qildi. Ammo o'sha konsert zalida ham hammaning diqqat e'tibori Surayyoda bo'ldi va Rasuljon yana noqulay ahvolga tushib qoldi. Xuddi shunday holat panoramaga, yangi hind filmiga tomosha qilishga tushgan kuni ham ro'y berdi. Rasuljon Surayyo bilan kinozalga kirib borishayotganda o'rindiqlar orasida turgan yosh yalang yigitchalardan biri Surayyoni ko'rib, "Uxti, ana u qo'g'irchoqni qara", deb xitob qilib yuborganini eshitdi-yu, o'zini eshitmaganga soldi. Shundoq ketvorgan qiz yonida borayotganidan ich-ichidan sevinsa-da, negadir g'ashi keldi. Ich-ichida qandaydir begona, sovuq bir tuyg'u, rashkmi, qizg'onishga, xudbinlikka o'xshash narsa paydo bo'lgandek his qildi o'zini. Bir ko'ngli o'sha yigitchilar tomonga borishga ham chog'landi-yu, lekin o'zini qo'lidan tutib ketayotgan Surayyoning "yuravering" degandek imo qilib qo'yganini sezib o'zini bosdi. O'sha ba'zan xiyobonlarda, teatr, kino, konsert zallarida, restoran u qahvaxonalarda uchrashib turadigan bo'lishdi. Ayniqsa suv sporti saroyiga cho'milishga borib yurgan kezlari Rasuljon g'alati ahvolga tushib qoldi. Surayyoni cho'milish kiyimida ko'rmagandi. Uning marmardek tarang badanini, xipcha beli, chiroyli oyoqlarini ko'rib og'zi ochildi qo'ydi. Nafaqat u, balki ulkan basseynga cho'milgani kelgan boshqa erkaklar ham Surayyoning kelishgan qaddi-qomatidan ko'z uzolmay qolishdi. Rasuljon battar g'ashlandi. Uni tezroq bu yerdan, bu suq va yot nigohlar ta'qibidan olib ketishga urindi. Surayyo esa uning bu qiliqlariga kulimsirab qo'ya qoldi. Shu taxlid oradan bir necha oy o'tdi va o'sha erta kuz kunlarining birida Rasuljon yorildi. "Surayyo xon,
dedi arang o'zini qo'lga olib. Agar xo'p desangiz, uyimizdagilar sizning uyingizdagilar bilan bir uchrashib ko'rishmoqchi edi. Surayyo xuddi uni birinchi marta ko'rayotgandek ko'zlarini katta-katta ochgan ko'yi tikilib qoldi va dedi. Nega? Nima uchun? Sovchilikka demoqchi edim, dedi Rasuljon qizarib. Uyimizdagilar nima deyishardi? Nozik yelkalarini uchirib qo'ydi Surayyo. Men o'z hayotimni o'zim hal qilaman, ular emas. Rasuljon bu gapni eshitib yomon mulzam bo'ldi. Agar deb yana chaynalayotgandi Surayyo shartta uning so'zini kesdi. Menga uylanmoqchisiz, shundaymi? Dedi tikka qarab. Rasuljon ko'zlarini olib qochdi va ha degandek bosh irg'adi. Qo'sha qarib yashab ketishimizga ko'zingiz yetadimi? Sirli kulimsirab qo'ydi Surayyo. Mabodo ota-onangiz rozilik bildirsa, g'oldiradi Rasuljon. Obbo, nima balo? Muchalingiz magnitofonmi? Qah-qah urib kulib yubordi Surayyo va jiddiy tusda qo'shib qo'ydi. Ularning roziligini nima qilasiz, yaxshi yigit? Asosiy masala mening rozi bo'lishimda. Siz nima deysiz? Yurak yutib so'radi Rasuljon. Bunisini o'ylab ko'rishim kerak, dedi Surayyo. Menga vaqt bering. Berilgan vaqt uzoqqa cho'zilmadi. Yanagi hafta Surayyo uni o'z uyiga taklif qildi va Rasuljon o'zining bo'lajak qaynotasi va qaynonasini birinchi marta o'shanda ko'rdi. Bu yog'i juda zamonaviy tus oldi. Xuddi Meksika seriallari misoli. Kelasi safar Rasuljon Surayyoni uyiga boshlab bordi va u ham o'zining bo'lajak qaynotasi qaynonasi bilan o'shanda tanishdi. Shu bilan ish bitti qo'ydi. Sovchilar nomigagina borib kelishdi xolos. Fotiha o'qildi. Patir simdirildi. To'y kuni belgilandi. Qo'yingchi gijbadang to'y ham o'tdi. Naq dovrug'i shaharga ketgan to'y bo'ldi. To'ydan keyin esa Rasuljonning ishxonasidan berilgan turistik putyovka bilan yosh kelin-kuyov Hindistonga borib, asal oyini o'tkazib kelishdi. Bu nurga, sururga to'la, ertaklardagidek go'zal va farahbaxsh kunlar edi. Rasuljon Surayyoni yer ko'pga ishonmasdi. Endi uchragan har odamdan uni qizg'onadigan, bo'lar bo'lmasga rashk qiladigan, shubhalanadigan odat chiqardi. Surayyo esa bunga sari uni Otello deb hazillashgan edi. U hamishangidek sho'x shaddod, ko'rgan ko'zni kuydiradigan darajada go'zal edi. Kelinchak bo'lgach yanada ochilib ketgan, hamishangidek erkalanib, nozlanib gapirishlarini tark etmagan, uning karashma bilan ko'zlarini suzib boqishlari manaman degan erkakning ham aqlu hushini olib qo'yishi aniq edi. Rasuljon esa bunga sari uni qizg'onardi. Bora-bora o'zidan ham qizg'onadigan bo'lib qoldi. Ko'p o'tmay uni turistik byurodan ishdan bo'shatib, uyga yaqin yerdagi kollejga ingliz tili o'qituvchisi qilib ishga joylashtirib qo'ydi. Surayyo avvaliga bundan sal ranjigandek bo'ldi-yu, keyin indamay qo'ya qoldi. Ko'p o'tmay Surayyoni til markaziga rahbar muavini lavozimiga o'tkazishdi. Endi uning ishlari ham ko'payib qolgan, ammo Rasuljon hali hamon uni yer ko'kka ishonmas, ertalab o'zi ishxonasiga olib borib, kechqurun o'zi olib kelishini kanda qilmasdi. Bu orada ular bilan turmush qurgan oldi kelin-kuyovlar farzandli bo'lishdi. Boshqa juvonlarda homiladorlik belgilari sezilib qoldi, ammo Surayyoga kelganda o'zgarish sezilmadi. Bunga sari Rasuljon emas, u ota-onasida xavotir paydo bo'ldi. Oradan yana 3-4 oy o'tdi. Surayyo shifoxonada davolanib ham chiqdi. Baribir o'zgarish yo'q. Er-xotin o'rtasida bu haqda gap ochilib qolsa, avvaliga andak mayus tortib qolishar. Keyin hali yoshmiz, bora ko'rishga ulguramiz degan o'yga kelib, yana bir-birlarini yalab yulqashga tushib ketishardi. Ammo shunga qaramay Rasuljon hamon xotinidan xavotirda yurardi. Nazarida ertami kechmi Surayyo o'zining bu husni malohati bilan kimgadir o'ynash bo'lib qoladigandek tuyulardi.
unga va bunga sari vahimaga tushardi. Surayyo ham erining bu xil fe'l atvorini tushunib qolgani uchunmi, agar istasam bitta qosh qoqishimga millionta erkak tayyor bo'lib turibdi. Ammo men bu ishni qilmayman va o'zimni pastga urmayman deb ta'kidlagan Rasuljonning qovoq tumshug'i osilib arazlashlarini ko'rib kulgan edi. Nihoyat jinoyat qidiruv bo'limiga birinchi ma'lumotlar yetib keldi. Hujjatlarda keltirilishicha axlat qutisidan topilgan murdaning shaxsi aniqlangan bo'lib, u taxminan quyidagicha edi. Ismi sharifi Husan Burxonov, Buxoroda tug'ilgan, yoshi 32 da, xotini va 2 farzandi bo'lgan. Qandaydir sabablarga ko'ra oilasi bilan 1.5 yil burun ajrashgan. Tadbirkor, Buxoroda qandolachilik mahsulotlari ishlab chiqaradigan kichik korxonasi bo'lgan va raqobatga dosh bera olmay singan. Tegishli idoralar tomonidan 2 marta taftish o'tkazilgach, uning rahbari fuqaro Burxonov ustidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Hisob-kitob hujjatlaridagi chalkashliklar, soxtaliklar, o'g'rincha chetdan keltirilgan shakar mahsulotlari ochilgach, korxona yopib qo'yilgan. Burxonovning o'zi esa najot istab shaharga yo'l olgan. Bu yerda qandaydir bir qarindoshi yaxshi bir lavozimda ishlagan deyishadi. Ammo uning kimligi va qayerdaligi hali aniqlanmagan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, uning shaharda yashab ishlaydigan to'ng'ich akasi 15 kundan beri xorijda safarda bo'lgan. Shu kunlarda qaytishi kutilyapti. Shugina xolos. Lekin bularning qariyb yarmidan ko'pi taxminlar, gumonlar va rasmiy hujjatlardan ko'chirmalar bo'lib, ularga tayanib ish ko'rishni hozircha imkoniyati yo'q edi. Ana shu yerga kelganda nafaqat kapitan Sultonovning, balki barcha jinoyat qidiruv bo'limi xodimlarining ham boshi qotib qoldi. Zero bu ma'lumotlarga asoslanib, na marhumning o'limi sababini, na qotillikni, na qotilni aniqlab bo'lardi. Rasuljon bu yelkalari keng, chorpaxildan kelgan, qora qosh, qora ko'zli, dumaloq yuzli yigitni yaxshi eslab qoldi. O'sha kuni xotini bilan ko'cha yuzida gaplashib turganidayoq, birinchi uchraganidayoq uning qiyofasi xotirasiga o'rnashdi qo'ydi. Nimalarnidir kulishib, gaplashib turardilar ular. Notanish yigit, aniqrog'i Rasuljondan 10 yoshlar chamasi yoshi ulug'roq kishi tilla tishlarini yaraqlatib, qo'llarini silkib, nimalarnidir der. Surayyo bo'lsa, nozik yelkalari silkinib-silkinib xandon tashlab kulardi. Rasuljon xuddi ana shu paytda xotinini uyiga olib ketish uchun uning ishxonasi tarafga mashinasini burayotgandi. U bilan xotinini ko'rdi-yu, shartta tormoz berdi. Ko'zlari ola-bula bo'lib notanish yigitga tikilgancha qotib qoldi. Lekin mashinadan tushishga, unga yo xotiniga biron nima deyishga botin olmadi. Xo'p, Surayyo bir begona erkak bilan kulishib gaplashib turibdi. Xo'sh, nima bo'pti? O'pishib, quchoqlashib turishgan bo'lsa ekan boshqa gap. Rasuljon o'z-o'ziga shunday dedi-yu, ammo baribir bezovta ko'ngli tinchimadi. Surayyo mashinaga o'tirgan zahoti so'radi. Kim olibdi? Surayyo unga yer ostidan g'alati qarab qo'ydi. Nima deganingiz bu? Siz bilan hangomalashib turgan anavi kishini aytaman. Qovog'ini uydi Rasuljon. Ha, Burxonovmi? Chiroyli qoshlarini uchirib qo'ydi Surayyo. U kishi bilan birga ishlaymiz. Bizning bosh maslahatchimiz bo'ladilar. Yanglishmasam, sizning bosh maslahatchingiz men edim shekilli. Oshkora pichin qildi Rasuljon. Siz uyda bosh maslahatchimisiz. U kishi ishxonada, kuldi Surayyo. Bu hazilomuz gap Rasuljonga, siz uyda erimsiz. U kishi ishxonada degandek eshitildi-yu, boshiga g'urzi urilgandek gangib qolayozdi. Men o'rtamizga uchinchi odam aralashishini istamasdim, dedi ranjigan ohangda. Voy, qiziqsiz-a, sharaqlab kulib yubordi Surayyo. Biz u kishi bilan ish yuzasidan gaplashayotgandik-ku.
Bunisining ahamiyati yo'q, dedi Rasuljon ko'zini old oynadan uzmagan ko'yi yo'lga qarab borar ekan so'nik tovushda. Men sizni boshqa begona erkak bilan ko'rishni xohlamayman. Nahotki, meni shunchalik yaxshi ko'rasiz, Rasul aka. Erining yelkasiga qo'l tashlab erkalandi Surayyo. Shunchalar qizg'onasizmi? Ha? Bosh irg'adi Rasuljon. Bunaqa qilmang, yaxshimas. Otellolik sizga yarashmaydi, kuldi Surayyo. Bundoq qovog'ingizni ochsangizchi, deya uning bo'ynidan quchoqladi. Rasuljon noiloj tormoz berishga majbur bo'ldi. Men shunaqa qizg'onaman, Surayyo, dedi Rasuljon bosiq ohangda. Yoqadimi, yo'qmi, turgan bitganim shu. Qanaqa yaxshi ko'rasiz? Jilmaydi Surayyo. Ayting. Rasuljon unga hayron bo'lib qaradi. Qanaqa yaxshi ko'rishingizni isbotlang. Uning bo'yniga osildi Surayyo va ehtiros bilan shivirladi. Mana shunaqami? Iya. Ko'chada, mashina ichida-ya? Ta'jibini yashirolmadi Rasuljon. Oshing halol bo'lsa ko'chada deb qo'yibdilar. Piqillab kulib yubordi Surayyo va tuyqus erining yuziga yuzlarini bosdi. Nima? Men begona erkakning yelkasiga osilyapmanmi? Ular uzoq o'pishdilar. Ehtiros bilan bir-birlarini quchib, bir-birlarini pinjlariga kirib ketgudek chirmashib ketdilar. Rasuljonning dilini kemirgan boyagi ko'ngil g'ashlikdan asar ham qolmadi. Rasuljon o'sha Surayyo ishlaydigan til markazidagi o'sha bosh maslahatchini qayta ko'rmasa kerak degan xayolda edi. Lekin xayol boshqa, hayot boshqa ekan. Yana uchratdi. Bu safargisi juda xunuk bo'ldi. Surayyo o'sha kuni Rasuljonning qo'l telefoniga qo'ng'iroq qilib, kechroq boraman dedi-yu, ammo sababini aytmadi. Rasuljonning esa yuragiga g'urg'ula tushdi-yu, sezdirmadi. Haqiqatan ham Surayyo alla mahalda keldi. Rasuljon o'zi yashaydigan ko'p qavatli uyning 2-qavat derazasidan ko'chaga oppoq Mercedes to'xtagani va undan xotini tushganini, ochiq eshikdan ichkariga engashib haydovchi bilan nimalarnidir gaplashib kulishayotganini ko'rdi-yu, ichidan nimadir chirs etib uzilib ketgandek bo'ldi. O'zini bosishga urindi, baribir eplay olmadi. Shaxsiy mersda sizni olib kelib qo'yadigan kim ekanligini bilib qo'ysak bo'ladimi, xonim? Dedi chaqib oladigan ohangda. Voy, u Burxonov-ku, Hasan aka, dedi Surayyo pinagini buzmay. Bugun chet ellik delegatsiya kelgan ekan, majlis cho'zilib ketdi. Bir ko'nglim sizni chaqirtirmoqchi bo'ldimmi, ovora qilgim kelmadi. Shundan keyin Hasan Burxonov o'zim uyingizga kuzatib qo'yaman deb tashlab ketdilar. Shu gaplarga meni ishonadi deb o'ylayapsizmi? Xo'mraydi Rasuljon lablari titrab. Voy, bu nima deganingiz? Ajablandi Surayyo. Nega xayolingizga darrov bema'ni fikrlar keladi, ha? Ha. Biz shunaqa bema'ni bo'lib qolganmiz. Bizni shaxsiy Mercedesimiz yo'q, dedi Rasuljon ta'assuf ohangida. Qo'ysangizchi bunaqa gaplarni, Rasul aka, dedi Surayyo erining yelkalariga qo'llarini qo'yib. Odamning ko'ngli to'g'ri bo'lish kerak. Ha, mening ko'nglim egri, dedi Rasuljon uning qo'llarini yelkasidan olib tashlarkan. Sizga bir balo bo'layapti, dedi Surayyo rangi oqarib. Bunaqa rashchi bo'lmang, oqibati yaxshi emas. Oqibatini ko'rib turibman, dedi Rasuljon sovuqqonlik bilan. Menga artistlik qilmang. O'sha olifta bekorga sizga ilakishib yurmaganidir har holda. Surayyo eriga angragancha qotib qoldi va arang shivirladi. Uyatsiz odam ekansiz. Odam ham o'zining xotini haqida shunaqa fikrlarga boradimi? Ha, men uyatsizman, jerkib tashladi uni Rasuljon. Sizlar uyatlisizlar. Bas qiling. Birdan yig'lab yubordi Surayyo va yuzini kaftlari bilan to'sgancha ichkariga yugurib ketdi. Shu kecha eri bilan birinchi marta bir-birlariga teskari qarab yotdilar. Nihoyatda bo'g'iq, asabiy va xunuk kecha bo'ldi. Rasuljon tong otar o'rindan to'lg'anib, azoblanib chiqdi. Er-xotinning keyingi to'qnashuvi ham uzoq kuttirmadi. O'sha kuni ertalab
ishga ketayotgan Surayyo sumkachasini kavlashtirib nimalarnidir olib solarkan, Rasuljon kaftdekkina bloknot ichidagi suratga ko'zi tushdi-yu qiziqsinib qo'liga oldi. Unda Surayyoning hamkasblari bo'lsa kerak, bir necha kishi qandaydir gulzor oldida suratga tushgandi. Rasuljon suratda gul-gul ochilib turgan Surayyoning yonida o'sha bosh maslahatchi yigitni ko'rib seskanib ketdi. Bir suratga, bir Surayyoga qarab qo'ydi. Yana suratga qaradida xotiniga o'qraydi. Nega bu sulloh yoningizda turibdi? Qayerda tursin bo'lmasa? Achchiq kulimsiradi Surayyo. Yelkangga chiqib o'tirsinmi? Kim biladi? Allaqanchon chiqib ham olgandir, dedi Rasuljon ilmoqlik qilib. E'tiboringiz uchun bu surat. Undagilar ham kasblarim. Surayyoning ko'zlari dumdumaloq bo'lib ketdi. Hammani o'zingizga o'xshatavermang. Yaxshi niyatda esdalik uchun kecha suratga tushuvdik. Xudo biladi uning niyati qanaqa, tishlarini alam bilan qisdi Rasuljon va jahl bilan suratni g'ijimlab tashladi. Men o'sha Burxonov Purxonovning surati ham uyimga kirishini xohlamayman. Nega suratni g'ijimladingiz? Alam bilan dedi Surayyo ko'zlari yonib. Nima, Burxonovga achindingizmi? Sovuq iljaydi Rasuljon. Surayyo esa unga bir zum hayrat bilan tikilib qoldi-da, indamay sumkasini yelkasiga ilib eshik tarafga yurdi. Bilib qo'ying, uning orqasidan qichqirdi Rasuljon asabiylashib. O'sha Burxonovni yana bir marta yoningizda ko'rsam sog' qo'ymayman. Eshik taraqlab yopildi. Keyingi to'qnashuvni Rasuljonning o'zi ham kutmagandi. O'sha kuni ishdan qaytayotgandi. Bir mahal mashina rulini Surayyo ishlaydigan markaz tarafga burganini o'zi ham sezmay qoldi. Surayyo ishdan qaytayotgan bo'lsa, olib keta qolay dedimmi, nimadir ko'nglidan o'tdimi, dilida xavotir paydo bo'ldimi, hay tovur o'sha tarafga yurdi va kutilmagan hodisa ustidan chiqdi. Til markazi joylashgan binoning yonginasida oynavand qahvaxonada qandaydir ziyofat bo'layotgan ekan. Avval sho'x musiqa sadolariyu odamlarning qiyqiriqlari va qarsak tovushlarini eshitib hayron bo'ldi. Qorovul choldan Surayyoni so'ragandi. U hamma kafeda, vecherda dedi. Rasuljon taajjubi ortib qahvaxona tomonga o'tdi. Oynavand devordan sekin ichkariga qaradi-yu boshi aylanib ketdi. Ichkarida qars badang ziyofat avjida. Dasturxon quyuq, mehmonlar ko'p. 5-6 kishi bo'lsa o'rtada raqsga tushmoq dedilar. Rasuljon o'rtada o'ynayotganlar tarafga qaragandayoq tanidi. Ular orasida Surayyo ham bor edi. Xumor ko'zlari porlab, qo'llarini oqqush qanotlari misoli yozgan ko'yi o'rtada bir erkak bilan chir aylanib raqsga tushardi u. Rasuljon o'sha erkakni ko'rib to'k urgandek bir seskandi-yu orqaga chekindi. Yana bo'ynini cho'zib ichkariga o'g'rincha mo'raladi. U Burxonov edi. U ham xursand. Qo'llarini yoygan ko'yi Surayyodan ko'z uzmas, yuzidan tabassum aramasdi. Rasuljon shu topda uning baquvvat, yungdor bilaklarini, viqor bilan bosh ko'tarib turishini, yuzidagi mag'rur ifodani ko'rib, o'zining ingichka sarg'imtir qo'llariga, pachoq gavdasiga chetdan qarab xo'rligi kelib ketdi. Ana o'sha kishining qarshisida o'zini shunchalar ojiz, shunchalar nochor va notavon his qildiki, ast qo'yaverasiz. Xullas, ishga chekkani chiqqan yigitlarning biridan Surayyoni chaqirtirdi. Surayyo ham xuddi shuni kutib turgandek kiyinib, sumkasini ko'tarib chiqdi. Kechirasiz endi, xonim, dedi Rasuljon ular katta yo'lga chiqib borishgach. Maishatingizni buzib qo'ydim. Qanaqa maishat? Dedi Surayyo bosh chayqab. Bosh hisobchimiz Lyudmila Nikolayevnaning tug'ilgan kuni ekan, 50 to'libdi, shunga dasturxon yoygandi. Siz shuning uchun raqsga tushib berdingiz. Unga sinchkovlik bilan ko'z tashladi Rasuljon va qo'shib qo'ydi. Burxonov akangiz bilan. Uni nima aloqasi bor, Rasul aka? Og'rindi Surayyo. Hamma o'ynadi, biz ham. Buning nima aybi bor? U shunday deya siniq kulimsiradi. Hasan Burxonovichni aytasiz. Uning o'zini tashvishlari olam jahon bo'lib yotibdi. Buxoroda singlisi to'y boshlab qo'ygan, ukasining ustidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Durust, hammasidan xabaringiz bor ekan, kesatdi Rasuljon.
Surayyo unga bir ma'noli qarab qo'ydi-yu indamay davom etdi. O'zi ertaga chet elga ketishi kerak. Sizni ham olib ketaman demadimmi mabodo? O'y bo'ladigan ohangda so'radi Rasuljon. Olib ketsa yo'q demasdim, deb yubordi Surayyo birdan. Siz shunaqa sassiq gaplaringizni eshitib yurgandan ko'ra o'sha yoqlarda yurganim yaxshi. O'ynashingiz bilan, o'qraydi Rasuljon unga yeb yuborgudek qarab. Ha, chidasangiz shu, ho'ngrab yig'lab yubordi Surayyo. Axloqsiz, fikri buzuq odam. Menmi umi? Dedi Rasuljon asabiy harakatlar bilan sigaret tutatib. Surayyo javob o'rniga o'rindiqqa g'ujanak bo'lgancha battar yig'lab yubordi. Yo'q, baribir uni sog' qo'ymayman deya qasam ichdi o'z-o'ziga shu kuni Rasuljon. Qo'limga tushgan kuni o'ldiraman uni. Birovning xotinini yo'ldan urish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman unga. U shunday bosh keti yo'q xayollar bilan bir necha kun yurdi. Turfa rejalar tuzdi, ammo birontasining uddasidan chiqa olmadi. Dard ichida qoldi. Bir-biridan xavotirli, g'alati tushlar ko'radigan odat chiqardi. Goh o'sha Burxonov Surayyoni quchoqlab o'payotganday bo'ladimi ey. Goh to'shakda olib yotgan, goh orqasidan qiyqirib quvib ketayotgan bo'ladimi ey. Har safar baqirib, dag'-dag' titrab o'z ovozidan o'zi uyg'onib ketadi. Boz ustiga o'sha kunlarning birida Surayyoning tobi qochdi. Tug'ruqxonaga yotqizishga to'g'ri keldi. Vrachlar uni homilani saqlash uchun shunaqa yotqizib davolatib turiladi deb tinchlantirishdi. Ammo shunga qaramay baribir alag'da ko'ngli tinchimadi. Burxonovni, uning kulib turgan basharasini sira ko'z oldidan keltira olmay qoldi va o'sha kunlarning birida kechki payt uni uchratdi. Bu narsa xayoliga ham kelmagandi. Ezma yomg'ir izg'ilab shivalab turgan sovuq namoz shom edi. U xas-xazonlar, sarg'ish yaproqlar to'zib yotgan jimjit ko'chalarning biridan mashinasida o'tib borardi. Havoning avzoyi buzuq, ko'chalar jimjit, yo'lovchilar u yo'lovchi mashinalar ham ko'rinmas. Go'yo butun borliq yomg'irning sirli shivir-shivirini jimgina eshitib turgandek tuyulardi kishiga. Shu payt yo'l chetida chayqalgancha daraxtga suyanib turgan bir kishiga ko'zi tushdi-yu, ko'zlariga ishongisi kelmay qoldi. U o'sha xotinini aylantirib yurgan bosh maslahatchi Burxonov edi. Rasuljon mashinasini sal oldinga o'tkazib to'xtatdi-da, yomg'ir poshiga o'ralib tushdi. Qaradi. Burxonov esa unga e'tibor ham bermadi. U tanib bo'lmas darajada o'zgarib ketgan, soch-soqoli o'sgan, ust boshi kirchir, g'irt mast, nimalardir deb g'oldirab turadi. Mana til markazi bosh maslahatchisining ahvoli. Ko'nglidan o'tkazdi Rasuljon unga g'olibona qarab va beixtiyor xotinining yaqinginada aytgan so'zlarini eslab achchiq kulimsiradi. Xorijga ketganimish. Mana senga chet elga xizmat safari bilan ketgan odam. Bosh maslahatchi emish. Qip-qizil piyonista-ku. Rasuljon unga boshdan oyoq sinchiklab qaradi. Aniq o'zi. O'sha qalin qosh, o'sha ko'zlar, serjun baquvvat bilaklar, o'sha gavda, o'sha bashara. Rasuljon beixtiyor unga yaqinlashdi. Ro'parasida to'xtadi va dedi. Qalaysiz endi akaxon? Dedi sovuq iljayib. Ahvol yaxshi emasga o'xshaydi-ku, a? Evet, deya so'kindi Burxonov ko'zlarini yirib ochgancha unga o'qrayib. Van atsuda. Shunaqami? Tishlarini g'ichirlatdi Rasuljon va beixtiyor uning bir vaqtlar Mers mashinasida Surayyoni uyiga kuzatib kelganini, ikkovlarining yo'l chetida kulishib gaplashib turganlari, birga yonma-yon suratga tushganlari, qahvaxonada qiyqirib raqsga tushayotganliklarini esladi-yu o'zini bosib turolmadi. Orqaga yugurib mashina g'aladonini uzun tug'li qalamtaroshini oldi va ortiga qaytdi. Yana Burxonov yuzlandi. Birovning xotinini yo'ldan urish shunaqa bo'ladi, dedi tizzalari qalt-qalt titrab.
xotinini ham o'zingni ham, so'kindi Burxon mushtini o'qtali va Rasuljon tomonga yurmoqchi edi, loyda tiyg'anib cho'kkalab qoldi. Rasuljon vaqtni o'tkazmay u yoq bu yoqqa o'g'rincha bir qarab oldida qayerdandir qo'liga ilingan mushtdek tosh bilan uning boshiga urdi. Burxonov bu zarbani kutmagan shekilli uh dedi-yu so'kinib yerni timdalagancha engashib qoldi. Rasuljon yana urdi va nihoyat qo'lidagi ho'l tosh tiyg'anib yerga tushdi. Bunis hali kam senga iflos, qichqirdi jon holatda Rasuljon va qalamtaroshni eslab cho'ntagidan oldi, ochdi va Burxonovga tashlandi. Duch kelgan joyiga bir necha marta pichoq sanchdi. Burxonov boshini changallagancha yerga yiqildi. Hamma yog'i shilta shalabbo bo'lib qonga belandi. Shu topda Rasuljonni tanib bo'lmas, uning avzoyi xunuk, ko'zlarida sovuq bir o't yaltirab turar, xuddi esi og'ib qolganga o'xshardi. U Burxonovning barmoqlari loy changallagancha qimirlamay yotganini sezdi-yu birdan qo'rqib ketdi. U yoq bu yoqqa alanglab qaradi. Negadir kimlarnidir yordamga chaqirgisi keldi. Shundan keyin Burxonovning qo'ltig'idan olib ko'tardi. Nima qilishini bilmay serrayib turib qoldi va titrab qaqshagancha uni sudrab ko'chaning u betidagi kattagina axlat qutisi tarafga olib o'tdi. Ko'z ochib yumguncha uni shart ko'tarib quti ichiga tashlab yubordi. Rasuljon nima ish qilib qo'yganini endi anglab yeta boshlagan, buning oqibati xunuk bo'lishini ichki bir tuyg'u bilan his qilib turar, xayolidan ming bir xil sababu bahona topishga, o'zini oqlashga urinar, ammo baribir sira o'zini bosa olmasdi. Bir mahal mashinasiga ko'zi tushdi, yugurib bordi, o't oldirdi, ammo anchagacha hayday olmay o'tirdi. Titrayotgan qo'l oyoqlari bunga izn bermadi. Oxir oqibat mashinani o'rindan jildirib jon jahdi bilan haydab ketdi. Shu topda uning ko'ziga hech nima ko'rinmas, faqat ko'z oldida Burxonovning qonga belangan boshi-yu basharasi muhrlanib qolgandi xolos.